Emizishdan chiqarayotganda sutni qaytarish uchun nima tavsiyalar berasiz? Birdaniga ko'krakdan ajratish ko'krakdagi har xil patologik jarayonlar, laktostaziya yoki mastit kabi kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun ko'krakdan sut chiqarayotgan vaqtingizda birinchi o'rinda sutni sog'ib tashlang va ko'krakni qattiq boylamang. Qattiq boylangan vaqtda ko'krakda qon aylanishi buzilishi hamda sut qotib qolish holatlari kuzatilishi mumkin. Ikkinchidan, siz iste'mol qilayotgan suyuqligingiz miqdorini keskin kamaytirishingiz kerak va yuqori kaloriyali hamda issiq ovqatlardan keskin tiyilishingiz tavsiya etiladi. Uchinchidan, siz iste'mol qilayotgan suyuqligingiz o'rniga siydik ajratuvchi damlamalar, ya'ni qo'lko'la yoki na'matak damlamasi, ko'k choy yoki yalpiz choyidan iste'mol qilishingiz va ularni iliq holda iste'mol qilishingiz tavsiya etiladi. To'rtinchidan, agarda sizda sut qotib qolish holatlari kuzatiladigan bo'lsa, ko'krakka kamfora yog'i, karam yoki magniy sulfat eritmasidan kompress qilib yotishingiz tavsiya etiladi. Agarda sizda sut ko'p miqdorda bo'lsa va sut qotib qolish ehtimoli yuqori bo'ladigan bo'lsa, sut qaytaradigan vositalarni ginekolog tavsiyasi bilan qabul qilishingiz tavsiya etiladi. Agar yuqoridagi tavsiyalar davomida ham agar sizda sut qaytish holatlari kuzatilmasa, Directga "sutni qaytarish" so'zini qoldiring va sizga kerakli bo'lgan dori vositalarini tavsiya etamiz.